O'sha mahalliy ishlab chiqarilgan ovqatdan berganmisan? Mahalliy ishlab chiqarilgan ovqatdan bergan. Aytmaysanmi nima ovqat bergan? Saturatsiya 120% dan baland bo'lishi kerak emas. Nimagadir ko'tarilib ketdi, bilasan? 1 gektariga 400 kiloni hisoblab har xil kasalliklarga chalinishi boshlaydi. Tegidagi nobud bo'lgan baliqlar chiqib kelyapti. Bu joyda borib oziqlangan qushlar bo'ladi-ku o'sha kasal balig'i bilan. Mana misol uchun oldin o'sha gaplashganimizda bir to'xtamga kelganmiz, ichiga qo'shilayotgan narsalari, yemmi, o'zing tayyorlaganing, foizini ko'p berib qo'yganimiz. Mana misol uchun protein deganda shunaqa narsani olamiz-da, yem baliq ichiga yem kirdi. Misol uchun ribniy mukani proteini 45 deb olaylik. Mesakosniy mukani proteinini 60 deb olaylik. Ichidagi ribniy mukaga o'xshagan narsani misol uchun o'sha periniy mukani 60-65 deb olsa, kosniy mukani bir 55-60-70 gacha deb olsa, patunini misol uchun periniy mukani 82 deb oladigan bo'lsa, balig'i qorniga tushgandan keyin baliq avtomatik proteini eng baland bo'lgan narsani hazm qilishni boshlaydi. O'sha narsaga zahar ajratadi. O'sha narsaga zahar ajratgan paytda ichidagi proteini kam bo'lgan, hazm bo'lishi nisbatan unga qaraganda yengilroq bo'lgan narsa bor-ku, tezroq so'rilib ketadi. O'sha narsa sanda 4%, 3% berganingda so'rilib keturgan. Narigisi hazm bo'lmasdan chiqib keturgan. Shunaqa. Musurga. Shunaqa. O'shaning uchun buni balansini har doim to'g'irlashga harakat qilish kerak, har doim buni o'rganishga harakat qilish kerak, balig'i axlatini tekshirishga harakat qilish kerak chiqqandan keyin. Mana misol uchun kontrolni qilsan balig'ingni. Nakitka hozir bemalol bo'lib ketgan Xitoy nakitkalari. Shunaqa. Ko'lda misol uchun ovqatga yig'ilgandan keyin aynan oziqlanayotgan joyi emas-da. O'shanga yaqinroq bo'lgan joyi bor-ku, chetrog'i. O'sha yoqqa nakitkani mana misol uchun har 8 soatda ovqat beryapsan yoki 12 soatda ovqat beryapsan. Ovqat berishingdan oldin suvni chetiga kelib qolgan baliq bo'ladi-yu. Nakitkani bitta oldingda berayotgan joyingga bitta otding, baliq chiqdi. Baliq chiqqandan keyin qonnini bitta sidirib ko'rguncha, chichqon bo'qiga o'xshab chiqyaptimi axlati. Yoki ichida ovqati tomon bo'lgan bo'lish kerak o'zi, pravilniy oziqlanayotgan bo'lsa. Ichida hech narsa qolmagan bo'lish kerak. Mana bizani baliqlarni necha marta borib ko'rayotgan bo'lsang, bironta balig'i qornini ko'rdingmi o'sib ketganini, semirib ketganini yoki qorni mana bunaqa dumaloq bo'lib pishib ketganini. Xuddi ana sotiladigan baliqqa o'xshab qilich bo'lib turibdi, qattiq bo'lib. Mana shunaqa bo'lib turishini bizni ta'minlab berish uchun bunga o'zini me'yorida ovqat berishimiz kerak. Bu baliqchi har doim bizani yemlarimizga, boshqa narsaga bog'lanib qolmagan. Bu o'simlik. Suvda suv suradi. Suvni gradusi ko'tarilsa, tabiiy sharoiti boshqasi to'g'ri kelsa, baliq o'suradigan narsa. Faqat bitta minusi bor. U o'sish uchun qattandir nimadir olish kerak-ku. O'sha narsani biz qisman bo'lsa ham berib turishimiz kerak. O'shani qisman berib turish kerak deganda, o'sha balig'i razmeridan, vesdan chiqib kelib, определённый bitta reglamentda kilo aytyapmiz. Mana o'sha aytilayotgan kilo, o'sha aytilayotgan gram har bitta odamning qo'lini muhitdan chiqib kelib bo'lyapti. O'sha qo'lini muhitdan chiqib kelib qilinayotgan narsa bugungi kunda bizga normalniy effekt beryapti. Lekin kimdir yem berayotgan bo'lsa, misol uchun mana bunaqa foizda yem berasan, buncha kilo ovqat berasan, mana bu foizda qopin ustiga yozib qo'ygan narsa bo'yicha ishlaydigan bo'lsa, mana bunaqa bo'ladi degan bo'lsa, unda yutqizib qo'yadi. Sababi mana misol uchun BFM bilan ishlayotganlarda ko'liga chiqamiz, ofitsialniy ishlayotganlar, через dillar emas, primo ishlayotganlarda ko'lida chiqamiz. Mana o'zing ham 1 yil, 1,5 yildan beri muzokara qilasan, suhbatlashasan. Okey, mana bunaqa bo'lyapti, qanaqa qilay, mana bu joyda qanaqa qilay. Biron bir marta sendan bir simpl so'ralmagan, to'g'rimi? Nima yordam kerak bo'lsa yoki kelgin yoki boramiz deb aytilgan yoki nima bo'lyapti deb aytilgan, yordam berilgan. Bu birinchidan kompaniyani interesi. Kompaniyaning interesida shunaqa narsa borki, bu kompaniya menga misol uchun men xohlagan summani to'lab beradi. Men xohlagan summani to'lab beradi. Mana oka deydi, palon joyda bizani yemimizni olib ishlayapti shu odam, mana shu odamni qo'liga chiqib ko'rib bering deydi. Erondan bitta spetsialist bu yoqqa olib kelib, bizani suvlarni o'rganib olib chiqqandan ko'ra, menga chiqqin deydi. Men chiqaman, ko'raman, o'zimning fikrimni bildiraman, bular meni xizmat haqqimni to'laydi. Endi bugungi kunda mana shu mahalliy ishlab chiqaruvchilar boshqada yem chiqyapti, o'chirib ketyapti, hamma xohlagan joyga tortyapti, baliqchilar bir-biri bilan fikr almashyapti. Men shunaqa narsani taklif qilgan bo'lardimki, qanaqadir jamoa bo'lib bo'linib, biladigan odamlar bir-biriga yordam bersa, vaziyatdan yengilroq chiqqan bo'lardi degan maslahatni bergan bo'lardim-da. O'shaning uchun sanam iloji bo'lsa, o'sha yemni qopiga yozib qo'yilgan reglamentlarga qarab emas, mana tabiat, havo bulut bo'ldi bugun. Har kuni misol uchun balig'ingga 100 kilo ovqat berayotgan bo'lsang, bugun 50 kilo ovqat ber. Hech narsani o'zgartirmaydi. Suvingni kimyoviy tarkibiga e'tibor ber. O'sha atstoynik masalasida misol uchun kirib kelayotgan bo'lsa, bunga qilinadigan qanaqadir choralari bo'lsa, o'sha choralarni nazorat qil. Mana birinchi ko'l, bunga suv birinchi kiradi olsan, bunga suv kirgandan keyin buni rangini qaragin boshqacha-da, bundan o'tgandan keyin ko'lingda u ko'lingning suvining rangi boshqacha. Nimaga? Agarda
bu ko'lingni ham suvning rangini shunaqa bo'lishini qoldirding-ku, to'g'rimi? Demak, bitta отстойник ketmayapti. Bu narsalar juda muhim. Juda muhim rol o'ynaydi. Kim suvning chuqurligi, baland pastligi ham juda katta rol o'ynaydi. Suv qanchalik chuqur bo'ladigan bo'lsa, sazan baliq boqish shunchalik qiyinroq. Tegi muzdek bo'ladi-da, tepaga chiqadi, iliq joyda. Определенный bitta proteinni o'qiydi, mana shu gradusda ovqatni yedim deydi. Uni hazm qilishga keyin chuqurroq joyga tushgandan keyin ovqatni hazm qila olmay qoladi-da, boyiga ovqat beriladigan vaqtda. Keyin bu o'zidan axlat chiqarib olgandan keyin bu ertaga har xil mana shunaqa bakteriya, har xil kasallik shunaqa narsani kelib chiqishini ta'minlab beradi. O'shaning uchun bu narsalarga juda ham qattiq e'tibor berishimiz kerak. Qani tekshirib ko'rchi kislorodingni. 26 gradus suv, 8,5 pH, 7 mg kislorod taxminan. Mani o'ylashim bo'yicha men qo'limni tiqib ko'rib 26 gradus suv, 8,5 pH, 6 mg dan 8 mg gacha kislorod. Minimum 6, maksimum 7-8. Lekin suvning kimyoviy tarkibi yaxshi emas. Fitoplankton faol ishlamayapti. 2 xil, 3 xil, 4 xil narsa suvda aralashib yuribdi. Agar bu joyda suvning rangi boshqasi to'g'ri kelib boyiga holat bo'lganda, balkim yutuq ko'proq bo'lgan bo'lardi. Kalibrovka qildik. Qani ko'raylikchi endi. Apparatda qanaqa chiqar ekan? 1 metr tushirdik-na hozir. 1 metr tushirdim. Men tepasini ko'rdimmi? 908 kislorod, 28,5 gradus. 908 teparoq ko'tar endi. 10 chiqyapti bu yoqda. 10. 10 mg kislorod ko'rsatdi. 10 mg kislorod ko'rsatdi. Saturatsiya 120% dan baland bo'lish kerak emas. Nimagadir ko'tarilib ketdi, bilasizmi? 10 mg da 120% bo'ladigan bo'lsa saturatsiya. Hozir saturatsiya 120 bo'lish kerak edi, 133 ko'rsatdi. Gradus 28 turibdi-ku. 28,7. Anaqa ko'tarilganda. Temperatura ko'tarilgan suv. Temperaturaga saturatsiyani baland ko'rsatdi bo'lsam. Temperaturaga tushyapti-da. Lekin bunda qancha kislorod baland bo'lsa, saturatsiya shuncha ko'tariladi bunda. To'g'ri? Yo, o'zi kalibrovkasi bor-da buni. 120%. 6 mg bo'lsa 72 saturatsiya bo'ladi. 10 mg bo'lsa 120 bo'ladi. 15 mg bo'lsa 180 bo'ladi. Shunaqa o'zi. Undan baland bo'lmaydi. Bu 133 ko'rsatdi. 9.9. 130 balandmi bu? Yaxshi emasdir balki. Tushirganda ko'pi paydo bo'ldi-yu. Mana. Suvni leukotsitga keladigan bo'lsa, loy oqqanning hisobiga bor-u, oxiy ishqor ko'payib ketganning hisobiga yo'qolyapti. Lekin qaysidir mayda qolib ketganlari turibdi-da. Bu ham zo'r emas degani-da. Nariga ko'lda bunaqa holat yo'q-da. O't borligini hisobiga suyultirib qo'ygan-da buni. Agar bu quyuq bo'lmaganda, nimaga bu ko'pi suzib yuribdi tushgandan keyin? Erta suzib yurmayapti unaqa ko'pi. Chochilib ketyapti. O't ko'l suvdagi suzib yurgan ortiqcha organikani, shu ortiqcha suzib yurgan narsalarni yeb qo'yapti. Bu yerda yeb qo'yishga ulgurmayapti. Havoda necha ko'rsatdi? 7 ko'rsatdi. 7-8 chiqadi. Shamalingni o'zini o'lchilinadigan bo'lsa 7 kiradi bu yoqqa. 6-7 kiradi. Kirib kelayotgani sizlarga. Kirib kelayotgan suv. 9 gacha ko'tariladi. 9 gacha ko'tariladi. Lekin Xitoyniki emas. Hozir hamma reklama qilyapti Xitoyniki. Keyingisini ko'ramizmi? Ha, keyingilarni ko'rsak bo'ladi. Fitoplankton zo'r rivojlangan bo'lsa, o'sha ko'ldan fitoplankton yaxshi rivojlanmagan ko'lga suv o'tkazib turish kerak. O'shanda o'sha o'tlarni, bunga kerak bo'ladigan fitoplanktonlarning hammasiga kerak bo'lgan narsani ta'minlab bergan bo'lasan. Mana misol uchun betdan o'tib olgandan keyin betda qaysidir tur o't rivojlangan bo'lishi mumkin-da fitoplankton. Bu yoqdan kirib kelayotganning hisobiga bu yoqqa o't olmayotgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bu ko'ling bo'ladimi, bu atrofdagi qaysi baliq boqayotgan ko'lingda fitoplankton zo'r chiqsa, o'sha ko'lni fitoplanktondan bunga quyib turish kerak nasosda. Misol uchun mana menga nasos kelgan-ku. Antga bitta shlanka bilan nasos tashab, bu yoqqa quyib yuborish kerak. Shuni tagidan tortyapti-ku. Tepasida misol uchun ishlab ketaveradi. Yo'qda. Bugun havo bulut bo'lganiga tegidagi nobud bo'lgan baliqlar chiqib kelyapti. 3ta chiqdi-da o'zi. Mana shu hozir ko'rayotgan balig'ing ham bor-ku, o'lib chiqqan baliq. Bu bugun o'lgan baliq emas-da. Shunaqa. Bu cho'kayotgan bo'lgan suv tagida. Hozir bugun havo bulut bo'lganiga ichida gaz paydo bo'lib, ishib, ko'tarilib chiqyapti bu. Чистый o'sha отравление, shunga o'xshagan narsadan nobud bo'lgan. Yarim kiryapti hozir Mirazaki. Kisloroddan nobud bo'lsa, baliq og'zini ochib oladi, bilasana? Mana bu sitenani qaragin, chiroyliligini. Shunaqa. Hozir mana qara, bu ko'lingda kislorod menimcha bundan normalniy bo'lsa kerak. Ha, bunda ko'proq. Bundan ko'proq.
Endi ikkinchi holatni qara, mana kislorodini bundan normalligini tushundik. Rangini ham ko'ryapmiz, fitoplanktonni. Chiroyli, mana bugungi havo bulutli havoga oladigan bo'lsa, necha kundan bir qiynalayotganiga. Bu rangi yaxshi, yomon emas, zo'r. Bu ko'lda ham bo'ldimi kasallik? Bunda ham bor. Mana endi qara, agarda biz boyiga gaplashgan narsamizni bir-biriga to'g'rilaydigan bo'lsa, suvni kimyoviy tarkibini hisobiga baliq mazasi qochib qoldi deb hisoblaydigan bo'lsa, bu yoqda suvni kimyoviy tarkibi to'g'rilangan-ku suvni, nimaga bu ham kasal bo'ldi? O'sha mahalliy ishlab chiqarilgan ovqatdan berganmisan? Mahalliy ishlab chiqarilgan ovqatdan bergan. Aytmaysanmi nima ovqat berganing? Yo'q, aytmayman. So'rab qolursan. Ya, nimaga men so'radim bu narsani aytmaysanmi deganim sababki, o'sha endi kimdir ishlayotgan bo'lishi mumkin-da. Ularda ham shunaqa muammo bo'layotgan bo'lishi mumkin. Lekin aytmaysan baribir yemni. Prinsipialniy. Ha, aytmayman. Rahmat senga ukam, malades. Oxirgacha shunaqa bo'lishi kerak. Chunki negativ shunaqa narsaki, biron bir xo'jalikni yoki biron bir odamni misol uchun aybini aytib qo'yish, boshqa qilib qo'yish noto'g'ri bo'ladi. Bir kun u odam bilan to'qnashib qolishing mumkin, aka-uka bo'lib qolishing mumkin. O'zini xatosini, nimadir kamchiligini topib, ko'rishib qolgan paytda to'g'rilaganda o'rtadagi rishtani uzib qo'yishing mumkin. O'shaning uchun aytmaganing uchun yana bir marta rahmat senga. Endi ko'ramiz. Cho'tki informatsiyalar berib ketdik. Hamma narsani tushuntirdingiz. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Yanada ham o'zimga yana bir ilm bo'ldi. Hozirgi o'tkazgan suhbatlarimiz, nimalarimiz, baliqlarni ichigini yorib ko'rdik. Menimcha bitta o'rgangan odam, ya'ni o'zini boshiga tushgan odam xuddi shu narsani, masalani bemalol olib, ichigini ochib sizga tashlasa, siz bemalol tashxis qo'yib bera olasiz deb o'ylayman, aka. Yo'q, men bemalol tashxis qo'yib bera olmayman. Tashxis qo'yib bera olmasligimning sababi kimdir misol uchun suvni haroratini qo'lini tiqib o'lchaydi. Kimdir misol uchun ko'rinishdan baho beradi. Lekin agarda misol uchun o'sha ishlayotgan xo'jaligingda boshqada misol uchun qanaqadir talofat yetmasa, nimadir degan masalaga ko'tariladigan bo'lsa, iloji bo'lsa o'zing ishongan, o'sha narsani biladigan mutaxassisni chaqirib, qanaqadir qo'llanmoqgan yaxshi. Sababi mana bugungi kunda hozir bu rolikni ko'rgandan keyin ham kimdir bunga aytiladigan tavsiyalar, bunga qilinadigan narsalarni qilib ko'rgandan keyin, men ham shunaqa qilsam, meniki ham shunaqa narsa edi deb, ularda u narsa o'xshamay qoladigan bo'lsa, seni ketingdan ergashib, ortiqcha xarajat qilib qo'ygan bo'ladi. Hozir bugungi kunda mana gruppalarda ko'payib ketgan metil ko'ki, xlor, yana nimalardir deb har xil narsani aylantirib yotishibdi. Har doimgi ishlayotgan joyingda, har doimgi ishlayotgan suvingda, har doimgi ishlaring, o'sha karmushking, o'sha joyingda bitta yemni o'zgartirgandan keyin muammo boshlandi. Yuqumli kasallik emas ekan? Yo'q. Bo'ldi. O'rtoq balochilar, bu yuqumli kasallik emas. Hammamiz o'zimizni qo'limiz bilan bizamiz buni. Ovqatni keragidan ko'p berib qo'yamiz yoki noto'g'ri tanlangan ovqatni berib qo'yamiz. O'shani balanslangan joyida nimadir narsasi noto'g'ri bo'lib qoladi. Baliq hazm qilishga qiynalgandan keyin immuniteti pasayib, har xil kasalliklarga chalinishni boshlaydi. Iloji bo'lsa, ovqatni keragidan ko'p berib qo'ymasdan to'g'ri ishlashga harakat qilasizlar. Bu xuddinga nima qo'llanmalar qilinadigan bo'lsa, bu narsani xudo xolasa gruppada yoritib boramiz. Hozir yana bitta aylanib chiqib, bir to'xtamga kelib, maslahatlashib yana javobini aytamiz. 1 gektar holatini ko'rdingiz, 2 gektar holatini ko'rdingiz. Ikkalovida mana farqini sezyapsiz. U yoqda suv kirayotganini ham ko'rdingiz. Mana shu holatda men aka nima yechim qilishim kerak? Hozir mana balig'ingda belida yallig'lanish ko'rdim. Yaraga o'xshagan, buni erib turibdi. Suvini tepa tomonida fitoplanktoni ko'rinishi normalniy turibdi. Buni biologik yechimi stakanda olib, tekshirib, xolodilnikga qo'yib, xolodilnikda bir kun turgandan keyin olib chiqib, xolodilnikga qo'yilmagan bilan solishtirib ko'rib, rangini uni bir o'rgatib qo'yaman, o'zingga mavzu bo'ladi bu bitta. O'rganmaguningcha bu faol narsami, faol emas narsami bila olmaymiz. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, bu yerda hozir balig'ingda yara ko'rdik, badanida. Badanida yara bor degani, demak balig'ida kalsiy yetishmovchilik bo'pti yoki yemi balansida nimadir xato ketib qolgan. Ili suvda 1 yil oldin baliq boqilgan paytda kerakligidan ko'p ovqat berib qo'yilgan bo'lsa yoki qishda dam berilmagan bo'lsa, qattiqdir yamasi bo'lsa, o'sha joyda rivojlangan patogenli bakteriya yuqtiryapti. Yoki yon atrofingda, ko'llarda baliqlarda kasallik ketgan bo'lsa, 10 kun, 15 kun oldin yoki 1 oy oldin yoki 20 kun oldin o'sha kasallik hozir tugayotgan bo'lsa, u joyda borib oziqlangan qushlar bo'ladi-ku, o'sha kasal balig'i bilan. Bu yoqqa kelgandan keyin любой ko'lda baribir chalajon baliq bo'ladi. Ana slabisi bo'ladi. O'sha baliqqa tashlangan bo'lsa, tashlangan paytda u baliq qochgan bo'lsa, kasallik yuqib, bir-biriga tarqatayotgan bo'lishi ham mumkin. Tashqaridagisini. O'shaning uchun bu narsaga oxi undan keyin ko'ldagi planktonni senga kerakligini rivojlantirib olish uchun selitra. Ammo fosti joyini ko'rmayapman.
Chunki sazaniyni pasatkasi ko'p bu yerda. O'sha narsaga e'tibor berishing kerak bo'ladi. Bu yerda qiladigan ishing bu ko'lingga gektariga 200 kilodan 3 kun ketma-ket oqay sepasan. 3 kun ketma-ket oqay sepishdan oldin, hozir havo bulutli bo'lib turibdi, quyosh chiqib yopilyapti. Gektariga bir qopdan 3 kun slitra sepasan. Gektariga bir qopdan 3 kun. Gektariga bir qopdan 3 kun slitra sepganingdan keyin gektariga 200 kilodan ko'lli holati qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, chetiga shamol misol uchun betdan bu yoqqa bo'tgan bo'lsa, senga bu tomoni qulay bo'ladigan bo'lsa, mana shu chetdan tushib olib, mana shu chetiga shamol yoqqa olib ketyapti, gektariga 200 kilodan 3 kun ketma-ket urasan. Men bu ko'lingga bunga ham 200 kilodan urib yuborsang bo'ladi. Menga senga bu ko'lga aniq biron bir reglament etolmayotganim sababi o'zi loqqa suv kirib kelyapti. O'zi oqiy bu. Bu ko'lingga senga maslahat beraman. Bunga ham gektariga 200 kilodan 3 kun oqiy sepib borganda kasallik paydo bo'lgan hisobiga. Iloji bo'lsa bunga sepma oqiy. Buni ko'lli soyoz joylari bor-ku. Soyoz joylariga 1 gektariga 400 kiloni hisoblab turib, oqiyni qopni yorib turib bor-ku, chet-chetiga to'kib qo'ygan bo'ldi bunga. Mana bu fitoplanktonli suv bor-ku, mana shundan 3 kun bunga quyib yubor. Biron bir shlankada mana shu suvning tepasida fitoplankton yaxshi rivojlangan joyi bor-ku, nasos 40-50 sm suvga tushirganda buni suvni tortib bu yoqqa to'kib yubor. Bo'ldi, tamom. Hozir yechim shu. Bu narsalarni qilganingdan keyin yana bir to'xtamga kelamiz. Balig'i ovqatini misol uchun qanaqadir ovqatga o'tadigan bo'lsang, o'sha bemalol ertadan yoki indindan o'tkazsang bo'ladi. Bugundan o'tkazsang ham kecha emas. Ertadan ham o'tkazib yuborsang bo'ladi. Ertadan yem beraversa bo'ladi. Ha, o'zing chiqarayotgan yemingdan beraver, bo'ldi, tamom. O'sha sirazi farqini ko'rasan. Aka, kelganingiz uchun rahmat. Rahmat ukam, kattakon. Taklif qilganing uchun rahmat. Baliqlaringiz tuzalib ketsin. Albatta ukam, rahmat. Hammaga manfaatli bo'lib qolsin. Kuzatishda davom etasizlar. Kuzatayotganingiz uchun kattakon rahmat. Qo'limizdan kelgancha, Alloh qodir qilgancha sizlarning duolaringlar bilan tajribamizdan chiqib kelib maslahat berishga harakat qildik. Nimadir kam ko'sti bo'lgan bo'lsa, bilmagan joylarimiz bo'lsa, kommentda yozib ketsanglar xursand bo'lamiz. E'tibor uchun